Ko'p yashang, ko'p yashang, baxtli bo'ling. Uylanib jabr yaxshi qilding-da, endi qo'limda hamma ishlarni oladi, idish tovoqlarni yuvadi. Kimga aytyapman shuncha gapni? Kim qiladi shuncha ishni? Keling, xonlarni supurib qo'ying, ha? Пылесос bilanmi? Albatta, пылесос bilan, boshqa nima bilan? Пылесос bilan hamma joyda yaltlab chiqing, bo'ptimi? Aylanib ketay, jonim. Yaxshimi, oyijon? Toza qilmanmi uyni? Rosa toza bo'pti, buni qarang. Voy. Buni qara, bolam, qaysi mahallani g'ishi ekan bu? Va olma daraxtini пылесос qilgan, qara. Kallasi ishlaganda, biz olmani terib terib yurardik-ku, пылесос qilib bittada olib qo'ya, olib qo'ya, anaqa qilganda. Ma, ye. Sal sho'r bo'lib qolibdi. Sho'rmas lekin. Bu menimcha sizni oyog'ingizda tuzingiz bor-ku, o'shan bilan buni ham tuzi qo'shilib bir-biriga. Men ketdim. Mang qizim. Hammasini oxirigacha yeb tugatib, qolganini oyingiznikiga dastavka qilib yuborasiz. Nima bu? Qaysi? Qo'lingdagi? Soat-ku, o'zingiz подарка qilgansiz bu Qara, soatni. qara, qara. Xotining olib kelyapsanmi? Ha? Voy, Mojito Fresh, Achakvadan. Menga olib keldingizmi? Ha, sizga olib kelganda ona ham odammi? Водопровод suvini ham ichaveraman man. Mang, oling, iching. Qara, qara, bezni qara. Oyijon, siz birinchi iching demadi, yo demaydi, demaydi. Nimaga deydi bu? Menga qara. Tez olib kirib qo'y xonaga. Oshxonaga. Oshxonaga. Mani xonamga, холодильник ka. Hop. Salom aytgan oyijonga. Qayerga ketyapsizlar? Ha, oyisinikiga ketyapti. Ha, oyisinikiga ketadimi? Hovlini kim supuradi? So'kmasdan supuring. Shu yerda supurib bo'lsangiz, oyingiznikiga borib kelasiz. Aytgancha, sho'r somsalaringizni olib oling, xudojonimga.